diyan. Tantedin kaldırıp elleri, kaynadıp dilleri aydın aytalin. Üstün başında her gün bize deysinler dünyada bağıtlı yaşlar. Öğlenyen senin çıkıyan kayıp gireliyor toy bir kana. Toy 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 toy, bugün bizde toy, bugün bizde toy, kutlap gelin toyumuza yar. Toy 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 toy, bugün bizde toy, elimiz verip ele gel bilise balık kurulu. Vay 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 vay. Nazir aydınlar aytsın, Sadiyan sallaşanıp hedil bersinler. Hani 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 mihmanlar durmasın, aylanıp kuş tepsin, lezgin oynasın. Üstün başında her gün bize deysinler dünyada bağıtlı yaşlar. Öğlenyen çıkıyan kıyıp baralıyor toy bir kana. Toy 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 toy, bugün bizde toy, bugün bizde toy, kutlap gelin toyumuza yar. Toy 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 toy, bugün bizde toy, elimiz verip ele gel bilise balık kurulu. Vay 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 vay. Öğlenyen senin çıkıyan kıyıp gireliyor toy bir kana. Toy, bugün bizde toy, bugün bizde toy, kutlap gelin toyumuza. Vay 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 vay. Toy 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 toy, bugün bizde toy, el ele verip ele gel bilise balık kurulu. Toy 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 toy, bugün bizde toy, bugün bizde toy, kutlap gelin toyumuza yar. Toy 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 toy, bugün bizde toy, elimiz verip ele gel bilise balık kurulu. Vay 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 vay. Kuysen bolsun mehremi, gülüşünna tadeyle, ağlap kıvır şehremi, gel dünyami yadile. Kuysen bolsun mehremi, gülüşünna tadeyle, ağlap kıvır şehremi, gel dünyami yadile. Aşkın dünyaya yayın, kuşlar bulup ayayın, seni baktım sayayın, gel dünyami adile. Aşkın dünyaya yayın, kuşlar bulup ayayın, seni baktım sayayın,
sesini eşte yüreğim sana teşne men seni süydüm başta gel dünyamı yad eyle arzuladım payın men gece doğan ayın men sen gönllerime mayın men gel dünyamı yad eyle arzuladım payın men gece doğan ayın men sen gönllerime mayın men gel dünyamı yad eyle Kuysen bolsun mehremi Gülüşkanına sadeyle Ağlap kömür şehremi Gel dünyamı yad eyle Bunda kısana da buna var. Yıkmaları çıkarıyor olan bizden baran. Tamam parlar bir de başlasın. Tamam diyelim değil mi? Tamam bir şey Yok kardeşim yıkmalar. Aşılar uçsun da. Kırıngazlar, sizler birinci kırıngaz. Tuvalasları da çıkardı. Tamam tamam. Kardeşim. Şişirmedi o. Daha yaptı. Bunun ayakkabı şişirmedi şimdi. Şişse kelimesi o. Şeyde kara. Şeyler güzel. Kamerasılar özel götürsün. Kastırıyor. Damat diyeceğim işte. Alasın. Elli bittiniz bana. Sıkıgan ne buldun? Bir dakika yaparsın. Yok izleyeceğim de. Ben de buna kamera aldım boşalttırıyor. Valla ben kamera açmaya başkaları ben kamera açmaya kaldım ben. Hadi otur hadi. Hadi kamera karan. Bu hareket Abbas lan böyle kal. Yakın rakıra Dayman sökkeşiyor. Yani şirka açıyor gibi basın. Bizi yalnız bırakırlar. Artık bugün bizim günümüz. Hadi otur öyle. Ben sizi de işte. Tabii. Oğlum kaç oldu? Bir alayım.
Ko'kamiz ekan. Siz bexotir. Ya men endi bu yoqqa bu yoqqa qimildab mana video o'ynatdim. Kechib yapti. Ko'ng chiqqanda men aytaman achchiqlarimdan so'raman. Valloh. Az bir minut bozmaysiz. Kamerachilar kelyapti. Sizin qarashlaringizdan. Chekimda o'rganding o. Musa, deb qaragan. Uyga borasizlar, opa. Buni oshlar qolib ketdi. Ilinmagan bashlar jasini tushsa bo'ladimi? Yo'q, sut. Ha, içerisinde kışkın para olur mu? Yo, gayet güzelmiş. Baksana. Mama, ne güzel sana. Tamam oldu reske. Çağırın lan. Hadi. Otur kızım şimdi. Ama otur. Kigiz Musa. Kimden tutuyor? Şurada sen şurada Joy kurup işte. Yok joy kurup şurada sen. Yerden bakarak var. Musa canım. Oturma, oturma zaten. Yemeğe de durama şöyle, ben mecbur. Tamam. Biz getirelim. Nasıl? Böyle yine. İşte. Bir grek. Başla gayrı anam. Çok benim ya. Çok benim. Ketti sıçtırdı mı? Yap. Ahmet. Bir adam var. Aydın yazarsın bana dedi. Oğlum tarafta. Gel. Ama düşmece mi aldı? Olay. Yıkamaya mı edeceksin? Arımcının akısı nesi? Tamam. Yıkamaya mı olay da? Ya değil. Ben sokak koymadım mı? İçmeyin de genç mi? Abi şey koyuyor. Ne koyup bana zavallı. Bunu koymadım. Hiç bir yapılan hiç koymadım. An? Ya şöyle nasıl alacak ya? Bom biri bana içecek. Hazar vergenim yok mu? Bir yardım sen suyuşak şu. Sen suyuşak mı mısın? Sen istersen Ay böyle gibi. Sen ben de suyuşak. Sen şimdi yok. Boş ayda. Siz içeri oturun da. Oturmuyor mu? Arka otur. Sonra bakalım. Hadi. Hadi. Aytım şunu bir aytım. Abi yapma. Yok. Kaçama. Aytlarınız var. Aytım. Çok aytım. Kılıç koyturun bir mi? Haydi yap. Baktığımızda oturup biz neverlardan toyda, neverlardan şol toyda işte oturacağına kasıpsın, nima demiş, nima arzuniyatlarınız var olsa, Yaşa. Bütün bundan böyle haydi şu geldi böyle. Hello. Sen kasını otur. Vurma ne oldu? Kurban cazı var.
Sazında çal sazini, şöyle gül avazini. Sazında çal sazini, şöyle gül avazini. Kavşalarım oldu da, kavşalarım oldu da, çıkan ağzını. Akıvat götürmez. Ne yapacak? Katlaştırıyor. Ağlayındı, ağlayındı, sız kaldı.
Hala altına siz düşürünce. Yukarı yatılar. Wow, beş. O derece. O kadar. O kadar. Hadi lan para hadi. Param. Şöyle düşüyor, şöyle. Alo. Bunlar bunda istiyorlar. Şöyle olur fotoğraf bir ay günde. Sen şu şuraya. Yok hatırlamıyorum çok kolay. Ay benim am kein Sinn in der Essen. Du so gut jetzt die. Yana canım kan. Yana karikeler var. Kelesi canıyla kımıldamayıp ben kızlarımız erkeğidir her şey. Bize sen orta rakı ki. Şöyle otur, şöyle otur. Benan maşkadan kıfmatil, doğrun oğuzunu yazılmaya. Yakımlığı ağır portotlar bilen,
çağırıktan önü beten ojogumdan çıkıp gitmek duygusunu dine duyup bolýar. Düşündürmek için diller eşit gelýär. Fenanna ejegen iktan bolýar. Bir seni dünya indirip käbä denäp ýören insanyň bolsa, ikincisi akbalyň maňnaýyna ýazan gerçeginiň mukaddes saýyp ýören enesi. Bugün kemale gelen ojogumda iň soňky pursat, iň soňky kejerlik bolşýary göz ýaşlarymdan iň soňkysy bolsun. Goý bir öýe hiç gaçan göz ýaş döküp gelmek meýesser etmesin. Mehriban käbäň öwre dönleri gaýnynyňa hormat borup geçirsin. Ejem göz ýaşy şu pursatdaky ýary elmedama şeýle tüýjü günlüň hatyratyna damjalatyn. Yollaşın hak bolsun, yolun ak bolsun. Baktı olmaydım. Yarın benim şun bağıt asmanına konun bile altın bağıt köşküne. Bugün senin günün geldi eden arzuların golle bağıtlı bağıt sen. Yarın benim uçun bağıt asmanına konun bile altın bağıt köşküne. Bugün senin günün geldi eden arzuların golle bağıtlı bağıt sen. Aslı yürek tekin nasıl gel yer Türkmen geleni. Aşığının kolunu tutup gel yer Türkmen geleni. Doyulmaz bir yarış ya değilmiş onun karış ya. Gel sene gel, gel sene gel, tadı tek Türkmen geleni. Doyulmaz bir yarış ya değilmiş onun karış ya. Gel sene gel, gel sene gel, tadı tek Türkmen geleni. Aslı yürek tekin nasıl gel yer Türkmen geleni. Aşığının kolu tutup gel yer Türkmen geleni. Doyulmaz bir yarış ya değilmiş onun karış ya. Gel sene gel, gel sene gel, tadı tek Türkmen geleni. Yüreğimi kıyıp ağlama kıydım. Ağüymağına bırak koşu örümü. Bolgun sen dünyada en bahtlı denan cenneti öwrüp yarın törünü. Hadi kaçın, hadi kaçın. Gelin karamasayım bolar görünmez zaten. Hadi bizden düşemiz bir mıntır. Özüm tutup ağam. İmam Hasan Hazret Kadısı'nda qaradık mıya 1 2 3 bir daha. Tamam. Başka. Bizden bir düşün. Ötün bir koy.
Dostlar tuş bu kısamet olur. Hadi dayı. Zaman çok. Hadi kim kurtaracağız yemek de çare. Dayı bak lan. Yine karın. Hadi. İlk o güne kadar cezalı mı? Yaka karadım. Yaka karadım. Şuraya ben. Tamam başka? Ay şuna yazamıyor ki o gitti de keşke bırakırız. Hayır mı? Al İspan. Niye karan? Tak şuraya ben. Şöyle. Tamam. Başka? Yaka karadım. Şuraya ben. Dilberut. Tamam. Dilber. Karadım. Madina. Kardeş. Evet. Şu telefonda kırmızı taksın da telefon. Öyle bilmedi o. Öyle bilmedi. Tamam. O öyle. Ne güzel. Bunu o değil Ha işte altta para sesleri atsın. Yok bir şey zaten uğraşmam mı? Hayır yok ya. Tamam. Hala. Siz bugün duvarlıyorsunuz, sırayla kazandınız. Lekin zapsda taktım lekin ha. Davay kıvap çıkar kilinde kışıklar yapacak. Kıyakura kilinde basıp kaldı. Ne gelin kızı kilinde basıp kaldı. Al biz. Tamam ya. Biz bu var. İlk halas burada bir tane daha. Açıkçası payı babamda. Ansavım ya. Hayır. Çarmıhlar indir. Siz devam edin. Geç kapıyı. Hayır hayır açmaz. Bunun ağzı mı? Tamam. Evler işte dolaşsın. Hiç internete çıkma. Hayat olsa para götürün.
Neyse. Kırkta. Ha. Nere salgın bulat tutturamaz. Evet. Salgın bulat da tutturamaz. Şimdi beyler tuttular bilemedim. Aytın maşına. Bir de kamera bağlı. Evet. Kendine aynı taşlığı kıyavga vakalı kelin bu sağlıklı okusunlar. Hadi bu bir sultan yere. Gir. Bu tarafı yap. Bunda yakalım. Mama dua bir yaptı. Mama dua bir yaptı. Hayır. Bir indi götürler. Muhammed açmasın da telefonu. Yemeği kuşak Hayır. Balvan ciblerine bağımsızlar. Eline koyan kulağına bir bağlı. Gelin şöyle silah kuşa karına kuşa onlarla bağlı. Bir şey yok koyma da isim yok koyma. Kanşılan özün sen birsin turma. Bir de. Birinci başta bir. Bir başta bir de. İçeriyen bir de. Ay kırmaya kaldı. Bir de. Evet. Kore'ye geçin. Vermedi, yalan vermedi. Hayır. Her zaman diyecekler. Başına ayarlar. Var bu baş bir çağır. Sıralar ödüm zamanı. Burada kolay gidiyor. İşte kulağımızda. Hazır başına azdı. Ha, marş nerede? Başına cırmı çayda oldu. Arkadaş. Başına alı da. Ovadan sen bugün ehli günlerden hassa geç uyum törüne assa edimin bassa sen yüreğimden söy sana aşık sever yari boşa kalpler birleşse batın ödüdür doğru helvan yalın yerin tutur inni öymen başta tede sahip alaşan yarın bilin durmuşta
Bagdatına mengde gelli gelin alcıydığından Söy yüreğimden söy sana aşık sever yari Boşa kalpler birleşti baktın gözüdür doğru Helvan yalığın yerin tutur inni öymen başta Tede sahip alaşan yarın bilin durmuşta
Başında saz, yanında yar, toylavasın bize. Gülüp gelyer, bağıt öyüne, assadan oz yürek. Başında saz, yanında yar, toylavasın bize. Gülüp gelyer, bağıt öyüne, assadan oz yürek. Güller toy güleyim, obodan bağıt arzuy. Güller toy güleyim, obodan bağıt arzuy. Bizga plat mana kira. Jenga biri bunda jenga. Üstün bulgan mı öyle çıkmıyor? Voy, bo'g'ib surish bilan bo'lgan. Bu aşkıga tegmasin ta. Aşkıga tegmasin kerak. Boyni sal qotib tur. Bo'lmadi. Bu bilan tarjima. Çaykama, çaykama. Hey, kırtaga tegmez, kırtaga. Vuruş eskip duradi. Eskip duradi. Qayta cho'mig'asi bormi sizda? Ben mal şu biskot. Mashinani bizlar biladi ha. Ey, nima? Ara köyde oturdu. Tamam mayli ashlar. Tort kiramiz edi, tortib kiramiz. Bok kiramiz, Oyisha. Qizlar Vay, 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 vay. Birinchi marta qara. Sizlarni tort tashlagan. Bunday bo'lmadi. Qo'lim to'la yana buni ham olaman. O'rdi aka. Mana, asal gaplar. Yo, bo'g'ri. Aha, bir chiqirdadim ha. Video olib turibman. Video olib turibman. Yaqinda qilsak olmayman, kechirib. Ko'rganlari yaxshi bo'lsa, nasib bo'lsa, bola chaqali bo'lib, ota-onasi, qaynotasi va bola bo'lib, Degana? Birinchi bilan Alloh xushbaxt bo'linglar. Nasib bo'lsa endi besh to'ylarda qatnashaylik. Aldı veririz ayrılmasın, to'yam yaxshi o'tsin-da. Yapar nasıl çıkmaz? Açıda da qanday? Ichib ko'raman, ichaymi? İçmeli, içmeli, bärini içmeli. Spirti onu bir ko'targanda. Bir ichgan kishi kirmaydi. Tort kesmaymi iko ve? Göstermeyelim. Majasur. Kesammi tort? Turinglar, turinglar, turinglar. Ay, stakanlarni qarab qo'yib. Barakalla. Likilletme köbeği, o da peleme ta. Oo, çapın çalmış. Video açın. Ya burgasam, qanday ko'rdi? Turda akıtta bir oldu muydu? Hava. Lan resim paylaşın. Apya taşıyın. Vilka çok, vilka. Bizim başlar var ya. Bizim başlar var mı? Ahmet. Güzel namaz kıyın. Zafer bırak uçlar. Azamet. Uçlar başlar. Arkadaşlar bekleyin. Ahmet. Açtan. İşiniz kılak. Aslı sizin işiniz iyiydi burada. Süratini hadi. Endi bir shikam edeyim. Bir shikam edeyim. Bir sinem shikam bo'lding, ham bo'ldi. Qaradik. Kaminto o'ngirib. Nasıl? Kameraman o'ngirib. Ha. Tamam. Ahmet. Bekle bu kim var? Şaşıp kaldınız oradan gel. Bakram. Musa qara. Murat.
qaradik. Qaytadan yana 4 jibra Ahmet arqa fonda ko'rib tursan. Hadi. Tamam. Bu issiq nima bo'lar? Endi dengizga kirsak bo'lar. Ket. Hozir olaman. Stakanda qo'shildi. Ket qocha böyle. Ha? Tamam ketyapmiz. Chiplarni ham yaxshi tushiraylik. Bilmayman da. Ha, istakanlama. Gelin davanlar taymada, baktın dali imede. Toy toylali bir vele, şovuna idim tabele. Gelin davanlar taymada, baktın dali imede. Toy toylali bir vele, şovuna idim tabele. Oylansın da. Neyse. Tamam. Video atsın.
Ahmet. Boşa bekle. Nuqtani taqdim etaman.
Şöyle götürsene siz şöyle götürün. Bırak hali yemez. Cirden. Endi cirdan de. Cirdan. Adina cirdan al. Coca-Cola endi Fanta bo'ladi. Ay istedik. Bu yoqdan bu yoqqa qarab turmaysan. Bu sağa qarab turadi. Nereye qarab? Qarab, yoqqa tushadi, bu sağa. Bu sağa qarab. Bu sağa qarab. Annem bana öyle. Mana ammasi bo'ldi. Ay benim ay tutayla Çiçek king size oturup king. Ahmet şoförler isten çıkmaz o kaçırsın. Sevgilin de hazır. Ahmet düş imeli. Lan paça angdan. Kuyruğun. Sal güçlen sal kuyruk. Evet. Kırışka çoğun azra verin. Hayda. Bizim barbar bizim bu muyum? Aşılar hem ama. Aşılar benim. Herkes. Annem bundan Aşılar hem hemen. Aynen. Bismillahirrahmanirrahim. Çağlık yolcusun. Ava nasıl kusa iş. Bacağı sen verir misin? Şu birine şu bacasını. Kiringem kurak birin. Aç kapı uçmaz. Kuyrukdayım. Malayım kirim. Malayım benim babamsın. Karışıklar bizim aramızda. Ama tuymik aşılar hem bilemem. Bölük verin. Ahmet. Zülfi appir bir aşılar Namla appir aşılar. Kimin ciddi değil mi? Ciddi. Kuyrukdayım. Malayım kirim bu. Tek benim dosta verir misin? Çiçeler gider. Arkanızdan benim çiçeğim. Arkayım var bir bacası. Şuna bir. Bana bacası. Hakkına ya işte. Bacasının bacasıyım var. Malum. Sağ ol. Allah razı olsun. Hadi indi kırsın işte kaldılar kızlar. Biz mi? Kaçka? Nerede sen? Azamata telefon. Balıda. Hava Hem canım arkadaşlarımız meyler. Teşekkürler. Kanadanda to'y bo'layapti. Akamning kechimam qo'shab bersin, jonlari sog' bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin. Balalarim huzurini ko'rsin, nevara chevara suyib yotsin. Xudoy berdi ham nasib qilsa inshaalloh kelim bilan qo'shab bersin. Umrlari uzoq bo'lsin, orzu niyatlariga yetib kana жүрsin. Kelinimiz ham dushmanligana bo'lsin, oyoqlari nasib qilsa inshaalloh. Kechimam shularning huzurini ko'rib, nevara chevara suyib yotsin. To'ylarda ham oq yuzli avraylagan sog'man o'tkazaylik nasib qilsa inshaalloh. Hamma
Anamı sağımın oynap külüp jüreyik. Hammamiz. Azamet, Mercedes'in şampiyon kırmızı baytında işte var. Yok kaçısı gidiyor musun? Yok aslında ne olacak? Çocuklar, buna karşı geldi bağlar var. Salim mihman mı? Ya kaşık var mı? Çocuklar. Ana oğlum. Kız, buna ne bağlar? Ha. Şu aşırı. Çocuklar, ben seni uzun alamadım. Az çok iyi. Ali zaman şirdat var ya. Şirdat. Vazat var. Bunda çok. Ha, oral geldi. Oral. Musak kal çok şey. Ne? Oral. Şirdat. Kıpçak var şirdattı. İyi hocam bu sen sabır. Faysal var. Hop. Bundan almaz yani akıraman. Aklına tapkan tutarız. Var bin. Yatta su var mı? Yok yatta su yok. Ruslan kaç attık yanlış. Şu şirdat değişti maşından mı bariz? Ha tilmak olmuş şirdat. Anne maşını indir ayın. Aşağı bir tilmak koy. Akanda aksiyon. Tilmak koy. Aranda. Şurada yaşaydı. Burada yaşaydı.
yakın bugün nasipsa kelim bilen batlı olsun. An hizmetli kocapız. Toylarda hem yakışıkını ötkizek da. Bugün niyet kalmışsa niyetler жетtirsin. Ama o efendisi yaxşı oturup toyda hem yakışıkını kızatıp nasipsa yaxşı günlerde katnaşçılar işte. Ne demek? Baştan bu döş, kelin Adina, baklı boğar. Nasipsa indi yıl toyla iş planı oturak da nasipsa inşallah. İnşallah toyda hem sağ salamat ötküzek. Ama şu tağan toyda da inşallah yaxşı ötküzek tağan toyunu. İnşallah şu beşik toylarda oturup hizmet kılacak inşallah. Xudosh Adina baxtli bo'lar. Nasibsa bugun to'yda ham yaxshi o'tkazsak. Nima deymiz? Borislar ham gapiraman. Adina Xudosh baxtli bo'lin. Aynen Adina Xudosh baxtli bo'lsin. Kesak to'y deb kelishirek. Oilasiga vafoli kelin bo'lsin. Baxtli bo'lishsin, hammasini gapiga qo'shilib. Rahmat qilan kelsin. Baştan baklı bol kelin bilan.
Var mı? Var mı? Tamam. Maçanlar var. Maçanlar olabilir. Tamam. Baştaki. İşte hoştu memnuniyeti iyi tarafı şey. Bisiklet yok. Növbetçi qaytır. Gelinlik işini men açmadimmi? Hava. He? Tushunib olish kerakmi? Men tushunaman. Hava. Bekleme odası arkadaşlar zaten. size? Ha? Parasını da o'zingga ayt. Alır usta verse bize kolun koyup alır usta verse. Aziz yurtdoshlar, bugun yana ham elimizning yaxshi kunlari, to'ylarda xizmatdamiz. Shariflar oilasi bo'lgan Jabbor akamiz bilan Lalaxon opalarimizning farzandlari Xudoyberdijon bugun mana o'zining turmush to'yini bermoqdalar. Mana kelinimiz Adinaxon bilan baxtli bo'lsinlar. Inshaalloh hammamiz birgalikda operator ukalarimiz bilan to'yni yaxshi o'tkazamiz degan umiddamiz. Baxtiyorlik to'yda ikki dil shaydo bo'lur. Yor yetti yor vasliga do'stlarimiz shod bo'lur. Kuyov to'ra Farhodga o'xshab sevilsa sevsa, kelin poshsha vafoda shiringa misol bo'lur. Bugungi to'yimizga qatnashayotgan aziz do'stlar, hurmatli mehmonlar. Kechamiz bezagi bo'lgan kelin-kuyovlar davramizga yaqinlashib kelmoqdalar. Marhamat qilib sizlarning guldiroz qarsaylaringiz bilan san'atkorlarimizning yor-yor sadosi ostida yoshlarimizni davramizga kutib olaylik. O'rnimizdan turgan holda chiroyli guldiroz qarsaylar bilan kechamizning shahzodasi va shahrizodasini davramizga kutib olamiz. Karnay sunnayli sadolari bilan qani ketdik. To'ylar boray bo'lsin.
osmondagi yulduzday, qoshi qora qunduzday. Dili oydin yulduzday kelin keldi yor yor. Kiyov turi bilsangiz, beklari beki yor yor. Beridagi belbog'i mardlarniki yor yor. Xush kelibsizlar kelinkiyolarimiz. Hurmatli do'stlar, kechamizning quroli va qurolichasi davramizda Gulduros qarshi chaygan insoniy qo'lida ab ko'rmasin. Xo'p, rahmat barchalarga. Ana endi azlarim urf odatimizga binoan kelin salomlar. Kelinimizning salomlari ayajon adajonlariga, aziz do'stlariga, ammoyu xolalari, aziz mehmonlarimizga muborak bo'lsin. Qani ketdi urf odatimizga binoan kelin salomlar. Tog'i toshni teng qilgan, ikki yoshli gul qilgan, kelin salom qiladi, ibodatlarni keladi. Qabul aylang Parvardigorimga salom yor yor. Qabul aylang Parvardigorimga salom yor yor. Evga katta to'y bergan, to'yda katta qo'y so'ygan, kelin salom qiladi, ibodatlarni keladi. Qabul aylang qaynotasi Jabbor akamiz hurmatiga bitta ajoyib qarsiylar bo'lsin. Qarsiylarimiz sadalariga. Qabul aylang qaynotasi sizga salom yor yor. O'g'li tug'ib kerilgan, sep yig'ishga berilgan, kelin salom qiladi, ibodatlarni keladi. Qabul aylang qaynonasi Lala opamiz hurmatiga ajoyib qarsiylaringiz. Sizga salom yor yor. Qabul aylang qaynonasi sizga salom yor yor. Gulduros qarshilar bilan azlarim har bir onaga Elekday, qosh ko'zlari qilekday, kelin salom qiladi, ibodatlarni keladi. Qabul aylang qayin akalari, qayin ukalari, tog'ajonlari sizga salom yor yor. Qabul aylang tog'ajonlari sizga salom yor yor. Bozorma bozor yugurgan, kelin sarpo qidirgan, kelin salom qiladi, ibodatlarni keladi. Qabul aylang qayin opalari Jamol, O'ya, Marjon. Mana shu yerda hamma qayin opalari, qayin singillari, ovsinjonlari sizga salom yor. Qabul aylang opajonlari sizga salom yor yor. Davralarni qizdirgan, qizlarga ko'z qistirgan, kelin salom qiladi, ibodatlarni keladi. Qabul aylang kuyov jo'ralar, qalbimisiz davralar sizga salom yor yor. Qabul aylang kuyov jo'ralar sizga salom yor yor. Sardorbek Xushoboz xonadonimiz. Mana Sardor. Yugurib xizmat qilganlar, kelin salom qiladi, ibodatlarni keladi. Qabul aylang ammajonlari sizga salom yor yor. Qabul aylang ammajonlari sizga salom yor yor. Ammam keldi, ammam keldi. Kelini qizning xaridori, kelin salom qiladi, ibodatlarni keladi. Qabul aylang kuyov turi Xudoy dedi jon, sizga salom yor yor. Qarshichalamizda kelin salomdan boray bo'lsin. Shart tomondan kelib aka ukalar, og'ayinlar, amma xola bo'lalar, kelinning salomini qabul qilinglar. Shu xonadonga doim to'yga kelinglar. Ajoyib qarsiylar bo'lib tursa, kuyovdora kelinimizning oylik ko'zini ochib qo'ysangiz qani marhamat. O'rniy aplosmenti darayi tursa, Gulduros qarshilar bilan qo'llab-quvvatlaymiz. Taqdir bo'lishsin. Hurmatli do'stlar, aziz mehmonlar, yoshlarimizga omad, baxt tilab qolamiz hamda Xudoyberdi ukamiz kelinimizdan iltimos. Sizlar bizlar uchun tayyorlagan raqs dasturlar bor. Davramizni kengroq ochaylik, sizlardan iltimos azizlarim. Yoshlarimizni baxt soziga chorlab qolamiz. Radimay, Dilyamalada jo'nib berotaniz. Qani ketdi. Davrani kengroq olaylik azizlar. Davra ochamiz, iltimos. Ajoyib kuy-navolar
yoshlarimiz uchun baxt sozi, val sozi. Omad va baxtlar hech yitirmasin. Har bir insonga yetsin sanolar. To'y tantanaga yetkazgani uchun Alloh taolaga ming bora shukronalar. Bugun yaxshi kunlar omad va baxtga. Yana yetarsin har bir insonni. San'atkor kuylasin baralla ovoz. To'y tantana-yu nishon onlarni. Yoshlarimizni to'y dasturxoniga taklif etamiz. Ana Xudoyberdi hamda kelinimiz to'y dasturxoni sizlarga muntazir. Kelindir kuyovimizni to'y dasturxoniga olamiz. Marhamat kerak yo'lar sizlarni o'zlaringiz uchun bezatilgan sahnomizga taklif etamiz. Koydan tağning tağlarından, olmanorli bog'laridan, chaman-chaman gullari pok yurakli tillaridan, salom aylarsiz do'stlarga biz san'atkor tillaridan, Olpomushning dastoni yorug'lining makoni, maqtov
so'zlari sevishganlar o'zlari. Assalomu alaykum elimning yulduzlari. Yana bir marotaba assalomu alaykum xonimlar va janoblar, nurdan nuroniyat otaxonlarimiz va mehrlar daryo onaxonlar, lobar chiroyli opa-singillarimiz, qolaversa zabardast bahodir aka-ukalarimiz, avlodimizning davomchilari, aziz farzandlarimiz va barcha mehmonlarimizga azizlarim, ming ta'zim, xush kelibsizlar. Assalomu alaykum deb qolamiz. Assalomu alaykum. Bugun Chariyevlar oilasini Jabbor akamiz bilan Lala opamiz xonadonini hurmatlab, izzatlab, qadam ranjida ayamasdan tashrif buyurgan aziz do'stlar, hurmatli mehmonlar. Azizlar, ko'rib turganimizdek, bugun ushbu xonadonda, ushbu oilada quvonchli kun. Chunki mana shu oilaning sevimli farzandlari bo'lgan Xudoyberdijon bilan Adinaxonning bugun baxt visol to'ylari. Kelin-kuyovlar, mana shu fursatdan foydalanib sizlarni bugungi bo'layotgan baxt to'ylaringiz bilan san'atkorlar nomidan mana shu to'yimizda qatnashayotgan barcha mehmon va mezbonlar nomidan, qolaversa bugun to'yda qatnasha olmagan Turkmanistondagi barcha hamma qarindoshlar nomidan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Hurmatli do'stlar, aziz mehmonlar, yana bir marotaba aziz Turkmaniston elim, aziz vatandoshlarimiz, ushbu oqshom sizlarni to'y dasturxonida ko'rib, hammamiz ham juda ham xursand bo'lib turibmiz. Ilohim to'y tantanadan boshimiz chiqmasin. Har bir insonga yaxshi kunlarni, to'y tantanalarni Allohim nasib aylagan bo'lsin. Xalqimizni topgani ezgu kunlarga, bazm jamshidlarga nasib aylasin deymiz. Kelin-kuyovlarimizga uzoq umr, sihat, salomatlik tilaymiz. Mustaqil hayotlaringizda Alloh madadkor bo'lsin. Lala labingizdan kulgi, gulgul yuzingizdan tabassum sirayam arimasin deya aziz do'stlar, bugungi Xudoyberdi bilan Adinaxonning baxt to'ylarini ochib berish uchun so'zga kechamiz hurmatli mehmoni ham mezboni Rustam akamizni hurmat bilan to'y mikrofonimizga taklif etamiz. Marhamat. O'zimizning akamiz Rustam akamiz ushbu oqshom to'y boshchilik zimmasini o'z boshiga olgan ekan. To'y boshimizga guldiroz qarsa chagan insonning qo'li dard ko'rmasin. Omadingiz bersin aka, xush kelibsiz. To'ydan boray bo'lsin. Avvalan so'z berganingiz uchun rahmat. Assalomu alaykum uzoqdan yaqindan kelgan aziz mehmonlar. Mana bugun bir Xudoning bir nazari tushgan bir buyuk bir elda, Turkiya elida Chariyevlar xonadonida bir katta to'y tantana. Bu to'yning sababkori ukam Xudoyberdi. Kelinimiz Adinalarning baxt va turmush kechasida o'tiribmiz. Men bu 2 yoshga avvalam uzoq umr, baxt, saodat, kelgusi ishlarida bir ulkan zafarlar tilayman. Mana shu to'yimiz deb ochiq deb e'lon qilamiz. Aziz mehmonlar, shu dasturxonga qo'yilgan noz ne'matlardan olishib, to'yimizni yaxshi o'tkazishga bir sababchi bo'lsangizlar, so'z berganingiz uchun rahmat. Guldiroz qarsa chalamiz to'y boshimizga. Katta rahmat akajonim, omadingiz, baxtingiz bersin. Rustam aka, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sizga ham uzoq umr, sihat, salomatlik tilaymiz-da. Bugun aziz do'stlar, 2022-yilning 27-may kuni Chariyevlar xonadonida bo'layotgan Xudoyberdijon bilan Adinaxonning baxt to'ylarini ochiq deb e'lon qilamiz hamda kelin-kuyovlarimizga o'tirishga ruxsat etamiz. Marhamat. Rahmat barchalarga. Qarsalar uchun katta rahmat azizlarim. Boshingizni baxtli g'am egmasin. Biring silov, biring palvon ko'z tegmasin. Yarashibdi bo'ylaring, qutlug' bo'lsin bugungi nikoh to'ylaring. Shunday baxt topinglarki, topgan baxtingiz faqat o'zlaringga emas, hammaga yoqsin. Baxtingizga baxt tilagan baxtli odamlar orqalaringdan zavqlanib, havas bilan boqsin deymiz. Rahmat ustozimizga. Hurmatli do'stlar, aziz mehmonlar, endi hammalarga to'y mobaynida yoqimli ishtaha, yaxshi kayfiyatlarni tilab qolamiz. Navbatda kuy-novalarga, sara qo'shiqlarga beramiz. Avvalambor bugungi oqshom sizlarning xizmatingizda Leyla Production studiyasining rahbari Muhriddin do'stimiz hamda Muhriddin do'stimizning ajoyib video muhandislari, qolaversa ajoyib do'stlari xizmatingizda bo'lib turibdilar. Hamda bugun to'yga to'yona xalqimizning xizmatida bo'lib kelayotgan, to'yga to'yona kelgan video muhandislarimiz Joshan Production studiyasining rahbari Mekan do'stimiz hamda Mekan do'stimizning ajoyib video muhandislari, albatta Fazilat opamiz Umbarvaning ajoyib tashrif bilan
ajoyib iltimosi bilan davramizga kelganlar. Hamda azizlarim, bugungi to'y tantanada o'zining ajoyib kuy-nog'alar bilan xalqimizning yuragidan chuqur yer olaman deya qo'llari ko'ksida shay turgan bulbul nafas xonandamiz, o'z sohasining yorqin yulduzi, o'z sohasining zo'r mutaxassisi, xushoboz xonandamiz Shobahram Umbarov va Shobahram Umbarovning ijodiy guruhi xizmatingizda bo'lib turibdilar. Yonlarida ham nafaslari iste'dodli xonanda qizimiz. Qolaversa, kuy-nog'alar bilan xalqimizning yuragidan chuqur yer olib kelayotgan ustozim, ajoyib so'z ustasi, ajoyib she'rlar bilan xalqimizning yuragidan chuqur yer olgan Mehri Usanova hamda Azizaxon Eshboyevaga guldiroz qarshi joyga Shuning bilan birgalikda Shavkatjon sizlar uchun xizmat qilamiz barchalaringiz. Xush kelibsizlar. Azizlar, albatta mana shunday kunni har bir ota-ona arziqib kutadi. Bugun Xudoyberdijoning ota-onalari bo'lgan Jabbor akamiz bilan Lalaxon opamizning eng quvonchli, eng shodlikli kuni. Chunki mana shu qizlardan keyin bo'lgan ushbu Xudoyberdi ukamiz ularning eng sevimli farzandlari. Mana shu kunni orziqib kutgan ekanlar. Bugun o'zining qiyoru birodarlarini, qarindosh urug'larini mana shu yerga chaqirib, elga dasturxon yozib to'y bermoqdalar. Demak, to'y egalari bo'lgan Jabbor akamiz, Lala opamizga ham to'ylaringiz qutlug' muborak bo'lsin deb qo'yamizda azizlar. Asta-sekin qo'shiqqa boshlar ekanmiz. Hozir bugun mana shu yoshlarimiz uchun o'zining sevimli qo'shiqlari bilan tashrif buyurgan yosh san'atkor ukamiz Serdorjon Musulmonqulov davramizda, demak Serdorjon bilan davramiz qo'shiqlarini boshlaymiz. Matlubaxon Eshboyeva, Mehri Usanova, qolaversa Shobahram Umbarov, Begeja akamiz, sozandamiz. Hamda azizlarim, ushbu oqshom xizmatimizda Zafarbek, Karnay surnaylarida tayanch do'stimiz Sardorbek, assalomu alaykum. Mana bu yigitni nafaqat Turkmaniston, azizlar O'zbekiston taniydi. Keling endi salomlashib qo'yaylik. Endi Sardorbek o'zi ketdilar-da. Bitta guldiroz qarshi chalamiz. Sardorbek Musulmonqulov ushbu oqshom sizlarga ajoyib taronlarni tarannum etar ekan. Mana shu san'atkorni shaxsan o'zim muxlisiman, do'stimizning. Omading bersin do'stim. Hech qachon qarrimaganing, xalqimizning xizmatidan xorma, charchama. Yaxshi kunlar tilaymiz. Rahmat. Avvalambor assalomu alaykum. Uzoqdan va yaqindan kelgan og'ayni qarindoshlar, xush kelibsizlar. Jumayfar oilasida katta to'y, katta tantana. Bu to'yning sababchisi do'stimiz Xudoyberdi. Kelin bilan qo'shagan do'stim, nima deyman, qo'shaganingizlar. Bashlarimiz ko'p bo'lsin. Jumayfar oilasidan o'sha to'y bo'lsin. To'ylarda ham bizlar xizmat qilamiz. To'ylar muborak bo'lsin. Namoz. Siz onu boş vermeyin olan Allah ötüp karnı toydurıp ondan sonra görüntülemeyeceğiz. Uzatıp boş vermeyin. Ey dostum, ey dostum, davlating yomon bo'lsa, Qoring shaharga maydoning bo'lsa, manziling ko'zlagan karvoning bo'lsa, eng avval otangni qadrini bilgin, eng avval onangga yaxshilik qilgin. Zeynat ustun masfata onangdan, mol davlat ustun masfata onangdan, hashamat ustun masfata onangdan, maishat ustun masfata onangdan. Eng avval otangni qadrini bilgin, eng avval onangga yaxshilik qilgin. Qilsang bir kunda tashlab ketarlar, odam bo'lib ortga solgin bir nazar.
Ona karasa bir kilo olamaz da. Salim ay salim. Hadi. Aya bak. İşte. Ama. Bu kükürler derdinde işte. Eldar aç bak Eldar. Aç Eldar aç. Kamera karamaydı. Aç. O da bir de kabahatlı bu.
Hadi. Yer bilen boşa kaldı. Sular yanımızda kelimine çekiverdi. Oyuna kıyamızda bulmasın hiç söylemez yürekle. Salim ayttık Salim. Haydi. Hayır sola bilmiyorum. Alışka girer gelecek alışka. Çarşı olmadı mı lan? Yok basın. Yine aynen bir yandaydı mı? Anne çedeci. Ağlama. Ha? Sizce ne haber? Fırsat oraya güçten atlayın. Ay. Siz haylan dursan da önde. Baktım Orhan Bey. Gelin lan boşa karım. Ha? Sonra kaytıdan baktım.
Kraliçem kocaga chiq. To'ylab boray bu sazlari. Qirollarning qiroli keldi. Senga berib shirin va'dalar. Lekin javob seni olib ketgani keldi. Senga berib shirin va'dalar. Seni olib ketgani keldi. Qani birgalikda o'ynaymiz, to'ydan boray. Aha! Yoshlar boshli
diydor ko'rishtirganimizdan benihoyatda xursandmiz. Ushbu oqshomimizni bir-birlariga uzukka ko'z qo'ygandek yarashtirgan yoshlarimizga faqat xalqimizning sihat salomatligi hamda yurak tilaklari. Ustoz omad baxt tark etmasin hech bir insonni, to'yu tantanadan arimasin hech bir insonni deymiz. Tashqi qalblar zavqqa to'lib qora ko'zlar uchun bo'lgan. Bir-biriga orom baxsh bermagan dilsiz kimsa yo'q bo'lgan. Biz yuzma-yuz turar ekanmiz shunday go'zal dam bilan qutlagaymiz sizlarni bugungi to'ylaringiz bilan deya aziz do'stlar, to'yimizni davom ettiramiz. Aziz do'stlar, hurmatli mehmonlar, endi asta-sekin davramizga prizlar kelib tushmoqda. Mana ko'rib turganingizdek, to'y egalari tomonidan chiroyli o'ynagan opa-singillarimiz uchun chiroyli shtapillar hamda chiroyli ro'mollar, akalarimiz, ukalarimiz uchun esa chiroyli ko'ylaklar. Shuning bilan birgalikda Xudoyberdijonning Abadan xolasi tomonidan 10 ta Polo marka jemper erkak ukalar, akalar uchun priz qo'yilmoqda. Yana ham shuning bilan birgalikda Qurbon akasi tomonidan 100 lira prizimiz davramizga qo'yildi. Sog' bo'lsinlar, salomat bo'lsinlar. Iloyat to'ylaringizda qaytsin deb qolamiz. Ustoz, endi priz sovrindorlar chaqirib boshlaymiz. Begench akamiz musikantlarimizdan hamda Zafarbeckdan iltimos ajoyib muzikalarni chalsalar, priz sovrindorlari azlarim nominglarni eshitib turgan bo'lsanglar, davramizga kelib prizlarni olib ketmoqlaringizni iltimos qilamiz. O'qing, ustozim. Davramizni chiroyli qilib boshlab bergan opalarimiz hamda akalarimiz, Jabbor akamiz bilan Lala opamiz bilan 10 yil birga o'qigan sinfdosh o'rtoqlari tomonidan, Ma'mura opamizni, Asa opamizni, shu yerda bitta akamiz kostyum birlikda o'ynagan, ismlarini bilmadim. Qizlarxon opamizni, Qizlarxon yangamizni, Fatima, Zuhra opalarimizni o'rtaga prizga taklif etamiz. San'atkorlar, bitta ajoyib so'z bo'lsa mana shu mehmonlarimiz uchun. Qani kelinglar davramizga nomi tutilgan mehmonlar. Voh, sizlar uchun. Ha, ha, hey. Nomi tutilgan opalar. Qani? Aka, Rustam aka, sizlar keling. Mashina aka. Qani? Kelinglar davramizga. Hey, hey. Mashina aka chaqirib olinglar. Aka, o'chir, keling. Hey, qani, prizdan qo'shib topar. Mana. Qo'yib olaman, rasga tushirsin. Hey, qo'yib olaman. Rasga tushinglar. Hey, qo'yib kelinglar. Qani, mana shu opalarimizga bittadan priz berasiz, ustoz. Hey, mana shu opalarimizga. Qo'ylar to'ylarsin. Hey. Rahmat. Barakalloh, hammalaringizning prizlaringiz qutlug' muborak bo'lsin. Opalarimiz, akalarimiz, sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Doimo mana shunday to'ylarda o'ynab yurish sizlarga nasib etsin deb qolamiz. Aziz do'stlar, hurmatli mehmonlar, albatta mana shunday yaxshi kunga bizning xalqimiz yaxshi niyatlar, orzular bilan tashrif buyuradilar. Tabrik so'ziga chiqadigan mehmonlarimiz bor bo'lsa, ertaroq kelib ismlaringizni yozdirib ketishlaringizni so'raymiz. Ustoz, endi mana shu yerda kuyovjo'ralar bor-da. Kuyovjo'ralar boshdan chiqdilar raqsga. Mana shu kuyovjo'ralarni davramizga chorlab, bitta priz bersak, mubolag'a bo'lmaydi. Davramizga chiroyli qilib o'ynagan ukalarimizdan, Musa akamizdan Abdurasul, Aman, Botir, Zafar, Ilhom akalarimizni taklif etamiz. Qani marhamat tabrik. Umuman kuyovjo'ralar kelinglar davramizga. Kuyovjo'ralar hammalar davramizga chorlaymiz. Ajoyib raqslar hamda Begench akamizning sozlar ostida. Qani ketdi. Kuyovjo'ralar. Hey, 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 hey. Qani.
Aziza, ana dugonalar bilan birgalikda davraga taklif etamiz. Kelinglar singlarim. Asad. Ana shu kostyum birikdagi yigitimiz Musa. Asad. Asad siz qara turibsiz, davramizga kelmaysizmi? Kelinglar, ajoyib so'zlar ostida qani ketdik. Qani kelinglar. Hey, hey. Qo'ylar bor bo'lsa. Asadchi. Hey, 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 hey. Omadinglar bersin. Azlar, endi bizlardan ranjimanglar, iltimos. Qarana qancha priz qo'yilgan. Hammasi marka. Tamadalarimiz, diktorlarimiz vaqtimizni olib turibdi deb ranjimanglar. Agar biz yoqib qolgan bo'lsak, bitta qarsak chalinglar, iltimos. Ustozim ikkovimizga qarsak chalsanglar, chamasanglar o'zinglar bilasizlar. Omadinglar, vaqtinglar bersin, yaxshi kunlar ko'ringlar, ilohim. Hammalaringizning prizlaringiz qutlug' muborak bo'lsin. Doimo mana shunday davralarni to'g'irib o'ynab yuringizlar deb biz ham niyat qilib qolamiz. Ustoz, mana shu yerda singillarimiz, mana shu stoldagi aka ukalarimizni bitta chaqirib priz bersak, mubolag'a bo'lmaydi. Singlim, mana shu yerda akamiz bor. Mana shu akamiz, singlimiz hamda mana shu stoldagi opalarimiz hammalar davramizga kelinglar. Ikkinchi stoldagi opalar. Sizlar chaqiramiz, ha? Bu yoqda bir chiroyli raqsga tushtiribsiz, biz ko'rdik. Sizlar davramizga kelinglar, hamda mana shu yerda akamiz bor. Shu akamiz chaqirib qo'yaylik, iltimos. Aka, siz hamda singlimiz. Ikkalangiz davramizga kelinglar, kelinglar. Ajoyib sozlar ostida qani ketdik, mana shu stol, hammalar mana shu stoldagi opalarimiz kelinglar. Ahey, ahey. Davramizga chorlaymiz, keling sen. Hey, hey. Mana, mana, mana. Yaxshilab o'ynaymiz, ha? Keling sen. Ha, raqsga tushasiz aka, o'ynaysiz. Qani. Hey. Hey. Oling akajon. Priz oling. Ha, sen. Qani yaxshi. Hey. Rahmat. Nega javob rahmat. Rahmat. Opalar sizlarga priz kerak emasmi opalar? Kelmadinglar. 15 daqiqa sizlar chaqirdi. Kelasizlarmi? Raqsga tushasizlarmi? Kelinglar unda. Kuttirmanglar iltimos. Sizlar kutib turibdi. O'ynamani. Bizlarda shunaqa Prizlar muborak bo'lsin deymiz aziz do'stlar. Har kimning ham sochlariga oq tushsin. To'ylar qilib yelkasidan tog' tushsin. Shu kunlarni ko'rmoqlikni Xudoyim har bir yaxshi bandasiga nasib etsin deya to'yimizni davom ettiramiz aziz do'stlar. Tabrik so'ziga chiqadigan mehmonlarimiz bor bo'lsa kelib yana bir marta aytaman. Ismlaringizni yozdirib ketasizlar. Biz esa qo'shiq, kuy, navo bilan to'yimizni davom ettiramiz. Davraga tush, davraga tush. Qanot yozgin misoli qo'sh. O'ynaganlar bo'ladi xush, aytgan qo'shiq navomizga. Azar kelinglar ushbu oqshom seriozli o'tirmasdan faqat raqslarga tushaylik, o'ynab kulaylik. Chunki bu kunlarga yetganlar bor, yetmaganlar ham bor. Allohim yetganni ham, yetmaganni ham shunaqa to'y ta'tiliga yetirsin. Shobahram Umbarim, Matlubaxon Eshboyevaning ajoyib taronlari sizlar uchun qani ketdik. To'ylar to'ygulaysiz. Hurmatli takliflarimiz. Jani. Thank you.
Şahane bulup gitti Giderken bana Toshkentlarga gitti Endi kimga Dardimni aytayman Sevgili uyusun Qaylarga ketarman Ko'zim chog'imani Shahar bulup gitti Giderken bana Toshkentlarga gitti Endi kimga Dardimni aytayman Sevgili uyusun Qaylarga ketarman Ketlaganlarim qani Foydasi yo'q insofiy hayotsin O'zingda hammasidan ayriding Doiraga bergan va'dalaring Ko'zning chog'imani shaharlik bo'lib ketdi Tendaychan mani Toshkentlarga ketdi Endi kimga dardimni aytayman Sevgilim buyuk kuysin Qaylarga ketayman Ko'zim chog'imani shaharlik bo'lib ketdi Tendaychan mani Toshkentlarga ketdi Endi kimga dardimni aytayman Sevgilim buyuk kuysin Qaylarga ketayman Jonimga tegdi Sen halimdagi gap so'zlar Shaharni kezdim Qishlog'dagi gulizlar Gulli bo'lsa agar lablaring O'z kechaman qishlog'imning avvalidan Ko'zim chog'imani shaharlik bo'lib ketdi Tendaychan mani Toshkentlarga ketdi Endi kimga dardimni aytayman Sevgili buyuk kuysin Qaylarga ketayman Qollardek appoq dilingdan To'lin oydek oy yuzingdan Aytgan har bir shirin so'zingni Hech kimga bermay sevaman Xumor istadi yonib Seni o'zgalardan azg'onib Qo'llaring tutki tangir yanib Seni hech kimga bermay sevaman Qollardek appoq dilingni To'lin oydek oy yuzingni Aytgan har bir shirin so'zingni Hech kimga bermay sevaman Bahorda ochilgan gulxancham Sevgim osmonidan yulduzcham Yasholmayman sensiz hecham Seni hech kimga bermay sevaman Qollardek appoq dilingni To'lin oydek oy yuzingni
kaşları kara Yabancıda insanın gözleri kara Saçanı aldım, otları saldım Kalan kalan kaşları hayalim aldım Gelme kara, saçları kara Yabancıda insanın gözleri kara Kadın olmasın kara kara Gelme yanıma tavana Canıma sakın çekil kara Arsana, arsana, arsana Kadın olmasın kara kara Gelme yanıma tavana
You
Söyledim seni Dubai. Aray aray gözüne aray aray. Bana aman aslında bana aman. Aman abim ne gerek aman abim. Söyle senin yerine. Yerine balay. Şuraya halay. Ara beni Dubai. Söyledim seni Dubai. Şu ağrı, sen şu ağrı, sözünle şu ağrı. Aman elinde gelir, aman elinde. Söyle senin yerinde. Elinde malay. Şurune malay. Ağrı topay. Söyledim seni topay. Aray aray gözüne aray aray. Para almay, asına para almay. Aman
sarhoş oldum da kaldıramıyorum yolları. Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum yolları. Kaldıramıyorum yolları. Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum yolları.
raqsga tushgan aka-ukalarimiz, aka-ukalarimiz barchalarga rahmat. To'y tadbirimiz chiroyli o'tib turibdi degan so'ni guldiroz qarsaklarimiz iltimoslar bor. Shu yerda hozir 5 daqiqa vaqtingizni olamiz azizlar. Undan keyin Xudo xolasa kechamizni yanada ajoyib taronalar, sho'x sadolar bilan davom ettiramiz. Dilozorli, samimiy, tilakli mehmonlarimiz borlar. Qolaversa, yaxshi niyatli insonlarimiz borlar. Prizga chorlangan aziz mehmonlarimiz va eng bir qadrdon aziz do'stlarimizga ushbu oqshom bejamol ko'z xizmat etamiz. To'ylar boray bo'lsin, to'ylar to'ygulashsin deymiz. Aziz do'stlar, to'yimizni davom ettiramiz. Yana mana ham davramizga prizlar kelib tushmoqda. Davramizga Lala opamizning Aysulton do'sti Magdalmadan 100 TL priz bilan 3 ta chiroyli ro'mol eng yaxshi o'ynagan o'yinchilar uchun qo'ydilar. Yana ham shuning bilan birgalikda Chara ukamiz Valyutchik, Chara akasi tomonidan ham 200 lira prizimiz bor. Sog' bo'lsin, salomat bo'lsinlar. Iloyat to'ylarida qaytsin deb qolamiz aziz do'stlarim. Hurmatli mehmonlar, mana shu to'ydan to'yona hozir ismlari tutilgan mehmonlar kelib, o'z prizlaringizni olib ketishlaringizni so'raymiz. Marhamat, nomi tutilgan mehmonlar davramizga diqqat qarab turinglar, iltimoslardan azizlarim. Davramizga Rustam jiyanlarini, Munira, kichkinagina Ferida saylamizlar. Dilbar kelinlarini, Shahnoza saylamizlar. Shuning bilan birgalikda Sahibjamol opamizning o'g'illari Murat ukamizni Choriyev Botir ukamizni o'rtaga prizga taklif etamiz. San'atkorlar bitta so'z bo'lsin. Begich akamizning ajoyib taronalari ostida nomi tutilganlar kelinglar davramizga iltimos. Ahey! Qani! Nomi tutilgan yigitlarimiz qizlarimiz. Shahnoza, Munira. Bugungi oqshom hammasi sizlar uchun. Omoninglar. Sizni raqslarga tushib, omonay bo'lsa, to'ylarga buyursin. Rahmat. Davramizga yana ham Xudoyberdi bo'lasi tomonidan 2 ta shtapl prizga qo'yildi. Sog' bo'lsin, salomat bo'lsin, o'ylar to'ylaringizda qaytsin deb qolamiz. Bugun endi mana kelin-kuyovlarimizni hurmatlab, ularning ish arkadoshlari Idris ish kompaniyasi tomonidan mehmonlarimiz davramizdalar. Mana shu mehmonlar tomonidan Husayn abi, Eja, Gökçe abla, Emrah, Liza, Rushana, Guldasta, Dildora, Juragul, Nasiba singillarimizni taklif etamiz davraga. Hadi abi ablalar, aka-ukalarimiz, kelinglar davramizga ajoyib so'zlar ostida kutib olamiz va prizlarni qo'shamiz. Qani! Hadi eshitib shuncha. Alışverişe mutlaka ol. Buradan böyle olsun. Böyle olsun. Hristiyan böyle olsun. Hey! Abi, abi. Abi, gel. Hurmatli do'stlar, to'y tadbirimiz chiroyli hamda shodiyona fursatlarda o'tibdi. Shu yerda prizlar juda ham ko'p bo'lib ketdi. Mana shu priz sovrindorlarini davramizga chaqirganda sizlardan iltimos, shoshilib davramizga kelinglar-da, prizlaringizni olib ketishlaringizni iltimos qilamiz azizlar. Endi yana davramizga priz olish uchun shu yerda singillarimiz Nargiza, Shahzoda,
Halima, Zuhra, Rayhon ammalari, Matluba singilimiz. Shuning bilan birgalikda qudag'aylarimizdan Sarbi yangasi, Zuhra, Gulendam, Sarbinoz, Babush tog'alari, Azizbek, Baxtiyor, qudalar mana shular. Azizbek, Baxtiyor, Babush. İsimlari tutilgan singillarimiz, qani marhamat davraga. Rayhon ammasi, sizni ham taklif etamiz. Ketdi. Nomi tutilganlar davramizga kelinglar, prizlar javob ketinglar, iltimos. Ahey! Ahey, ahey, ahey! Hadi! Ustoz, mana shu yerda jajji farzandlarimiz borlar. Mana shu qizchalarga Yana ham shu yerda priz olish uchun Kiyovturning oshna do'stlaridan Nursahat ukamizni, Mohira singlimizni, Roza singlimizni, Atashka, Shuhrat, G'afur, Bahrom ukamizni oshnasi, Fazilat singlimiz Umbarova, marhamat sizlarni taklif etamiz. kelinglar, nomi tutilganlar davramizga kuyovjo'ralar hamda azizlarimiz ajoyib sozlar bilan. Barakallah, rahmat, sog' bo'linglar. Yana ham shu yerda kelin va kuyovto'raning barcha sinfdosh o'rtoqlari davramizda bo'lsalar, taklif etamiz shu yerga. Adinaxonning sinfdosh qizlari, o'g'illari, Xudoga bergandek marhamat, o'g'illar, qizlar, sinfdosh o'rtoqlari davramizda bo'lsalar, kelib to'ydan to'yona hadyalaringizni olib ketsangizlar. Kelimizning sinfdoshlari, kelinglar, sizlarga atalgan muborak deganchaga qani keting. Ajoyib sozlar ostida. Qani! Kelimizning sinfdoshlari. Sinfdosh do'stlar hamda jigarlar. Sinfdoshlar so'zga qo'ygan bo'lsalar, mana shu yerda jajji farzandlarimiz bor. Kamolbek, Kemal. Boshqa qizchalarimiz davramizga ketirmoqlaringizni iltimos qilamiz. Mana shu yigitlarimiz to'yimizning farzandlari. Kemal do'stimiz, Kamolbek davramizga ketiringlar. Sinfdoshlar sizlarni ham kelmoqlaringizni iltimos qilamiz. Sizlarga priz qarashtiribdi. Yusuf, farzandlaringiz ketiringlar, Yusufchik. Barchalaringizning prizlaringiz qutlug' muborak bo'lsin deymiz, aziz do'stlar, to'yimizni davom ettiramiz. Hozir shu yerda tabrik so'zini kutib turgan mehmonlarimiz bor. Mana shu mehmonlar tomonidan kuyovto'ra hamda kelinimizning ishqarlaridan Guldasta singlimizni, Sulgin singlimizni
to'y mikrofonimizga tabrik so'zi uchun taklif etamiz. Marhamat, tayyor bo'lsalaringiz kuttirmasdan kelishlaringizni so'raymiz. Ustoz, mana shu farzandlarimizga bitta priz beramizmi? Yusuf, ketiringlar farzandlarimizni, mana shu qizchalarimizga bitta priz. Ajoyib sozlar ostida harakatli. Shovqatli muborak qolaversin. Begench akamizdan ajoyib sozlar mana shu farzandlarimiz uchun. Yusuf, ketiringlar qizchalarimizni. Turkmanistonimizning kelajagi. Keling singil. Aşkça getirelim. Ustoz, yoldan beri var mısın? Oling singil. Aylanay. Guldasta, Sülgün. Oling rafa. Yusuf'ni qo'chqardek o'g'liga muborak bo'lsin, sog'liklar, foydalar, muborak bo'lsin. Yusuf oxir. Omadlarini bersin, rahmat. Turkmaniston kelajagi farzandlarimizga katta rahmat. Marhamat, kelinglar, qizlar kuttirmasdan kelishlaringizni so'raymiz. Har bir joyda azizdir mehmon, mehmonni mezbondan judo etmasin. Yaxshi niyat bilan yozdik dasturxon, qadam yetgan joyga balo yetmasin. Xush kelibsizlar. Allah size altından kalıp vermesi de altından varıp versin. Öyleyse de sizin vaktiniz olmamalı. Altı olun. İşgallerine ardından panakamız var idi, şu tanışın işgal uzat verseniz. Söz vergeniz için rahmet olun. Kelinkiyolar Xudoyberdi Adina. İş o'rtoqlaringiz tomonidan atalgan sovg'a salomlarni qabul qiling. To'ylar muborak bo'lsin. San'atkorlar so'z bo'lsin. Salomat bo'lingizlar, doimo mana shunday to'ylaringizda, yaxshi kunlaringizda qaytsin deb qolamizda aziz do'stlar, hurmatli mehmonlar. Yana ham kelin-kuyovlarimizni tabriklash uchun so'zga kelinimizning xolalari Salima, Sayyora, O'g'ilshat, shuning bilan birgalikda tog'alari Shukur, Umiddalarni marhamat taklif etamiz to'y mikrofonimizga. Kuttirmasdan kelingizlar, qudag'aylar. Kelinimizning xolalari Salima, Sayyora, O'g'ilshat, Shukur tog'asi, Umida yangasi.
Xudoy berdi. Mehmonlarga tilayman. Adina Xudoy berdi. Mashg'ulotimizda Sirnik Temur xodimdan yana ulardan o'tib ko'raylik. Kuttirmasdan kelishlaringizni so'raymiz. Tabrik so'ziga chiqadiganlar, qani chaqqan bo'lingizlar. Aytmagan nimadim shunda gaplarimda qo'shilamiz. Adina kuyov bilan nasib qilsa, qo'sha qarisin. Alloh qilsa, ko'p qilsin. Qaynasiga, qaynotasiga vafoli bo'lsin. Oldin gardiga chiqib tursa, kelib ekan. Yani benim oğlum ekanlar. Gelir. Böyle en sevdiği gelin olsa. Bizden umut olsun, güven girsin. En yaxşı çaylarını iyi olmasındayım. Çok sağ olun. Xudoy berdi Adina, sizlardan kelinimizning tog'alari, yangalari, xolalari tomonidan to'ylaringiz bilan tabriklaymiz. Marhamat, sovg'alarni qabul qiling. Sağ. Sağ dostlar. Böyle Şavaz xonadamız Sardar Bek'le davranız geçirdiyimizde. Sardar, Sırman Kulu. Barakallah, rahmat. Tog'alari, yangalari, xolalari kelinimizning sog' bo'lingizlar. Iloyat to'ylaringizda qaytsa deb qolamiz. Guljamal xolasi. Marhamat. Sağ ol. Adinaxon, senga baxtdan taxt tilarman. Iqboldan boshingga toj, mulki husningga omonlik, toji taxtingga rivoj. Rahmat. Rahmat xolajon, siz sog' bo'ling, to'ylaringizda qaytsin. Meka. Harika. Öğretmen. Endi shu yerdan kuyov to'raning Ulug'bek
oshnosi tomonidan 100 lira priz qo'yildi. Mana shu 100 lira priz uchun o'sha oshnalardan ilhom Botir ukalarimizdan shuning bilan birgalikda Namaz ukamiz prizga chiqmay qoldi. Mana shu ukalarni o'rtaga bir taklif etsak. San'atkorlar so'z bo'lib tursin. Ajoyib sozlar bilan qo'llab-quvvatlaymiz ustozimizning aytganlarini. Harakatli Begenja Ahmad Xalifov. Muhriddin ukamiz tomonidan 300 lira priz oshnalar uchun. Qani marhamat, Muhriddin, oshnalar bilan birgalikda keling. Hammalar davramizga kelingizlar. Aziz mehmonlar, shu fursatdan foydalanib jon sog'lik, umrlar, to'ylarimiz to'yga boshlanyapti. Kechirim akam bilan qo'shib qolsanlar, sog' bo'lsangiz, yillik oldingiz nasib ishga sog'lig'imizga o'rtaga chiqsangiz, ishga sog'lig'imizga qo'shilsin. Lala opamizni o'rtaga taklif etamiz, marhamat. Ammajonlari tomonidan atalgan sovg'alarni qabul qiling. Lala opa. İş arkadaşları Hüseyin Aykut, Göçe Ömer, Emrah misafirlerimizi mikrofona davet ediyoruz. Buyurun. Yanayam azamat aşnası aşağılar tomonidan tayyorlanib turing. Hızlı gelmenizi rica ediyoruz. Sanatkorlar bitta so'z bo'lsin. Shavkat. Hareketli akalarimiz uchun bugun prizlar bol Begenjaga ajoyib so'zlar bilan qo'llab-quvvatlaymiz. Begenja, Xalifa, ajoyib so'zlar bilan. Hadi! Hadi! Eller! Hadi abi!
Devam. Takı takacaklar varmış. Evet. 5 saniye bekliyoruz. Ondan sonra devam ediyoruz. Takı zamanı üçün 5 dakika. Azamat oşnasi meni yonimga kelib turing. Tabrik so'ziga chiqadigan oshna do'stlar tomonidan. Azamat. Keling. Azamat, assalomu alaykum o'g'lim bor. Bir siz keldingiz bu uka. Boshqalari yo'qmi? Do'stlardan. Chaqiring uni. Kelsinlar. Zafarbek shu mikrofonni berasizlar menga. Mana bu yigitlarni ko'rsam, judayam yuragimizga ilhom keladi. Chunki mard yigitlar. Mayli, mayli. Omadinamiz ukalarim. Aha. O'zingiz bratishko'z. Bog'dagi bulbullar yig'lasin mayli, tog'dagi jayronlar yig'lasin mayli. Uzun mashnun tog'lar yig'lasin mayli. Qo'ytandoq yigitlari yig'lamasin dunyoda. Gullar ham bargini to'karishi uchun, quyosh o'g'ini bulut qoplarishi uchun, zabardast tog'lar ham yig'lar o'sha kun. Erkak yig'lamasin dunyoda. Bir so'zni axtarib yurardim doim. O'sha so'zni topdim axir Xudoyim. Bo'lmasin desangiz qiyomat qoyim. Xudoy berdi, yig'lamasin deganlar guldiroz qasd echasi. Ahmad. Xudish. Dikkat. Xudish. Surat qirmi to'xtab turayapti. Xudish! Xudoy berdi. Biz konuşuyoruz. Bekar. Bir bu. Yo, Xudish. Xudoy berdi. Davrimizga tushdik. Bir do'stim bor. Eslatadi bolalikni. Do'stim bor, eslatadi donalikni. Bir do'stim bor. Xudoy berdi, chaqiramiz davrimizga, do'stlarga turtirib. Xudoy berdi. Xudish, sho'ring, Xudish. Xudish. Ishtirok izlashim. Surat so'kishasiz. Xudoy berdi. Guldiroz qasd echiramiz mana shu yoshlarga. Yaxshi kunlar ko'p. Mana shunday do'stlaring bor, sen baxtli insonsan keyinroq. Sizlar baxtli, mana shunday do'stlar. Guldiroz qasd echiramiz. Rahmat. Mening jamoamizga o'rtoqlar qilamiz. Başta nice yıl oldu? 25 yıl. 25, yani 25 yıldan beri biz dostuz. Rahmat dostum, tanışmamız değil. Ve o sonunda öyle olsun yani. Ya Özbekçe yapıyor, Rus üstümüzde yapıyor dostum. Açtan bağlı bu, nasıl kızı, başlaşı olsun, ayrılmasın, inanızı, atanızı, yürekli, keyiflerine, kendine, sevmeni yazmayı, yürekli dedik bu. Nasıl kızı beşik düğünlerden üç tukanı başım, ağzıdır bu. Sürüş nasıl kızı, bağlı bu. Başına bağlıdan korkuyor! Evet. Doğrudan Mağdanlı'da başlalarımız var. 3 tane Maruf, Şamsettin ve Aliş. Şuların adıdığını İtte korka! Aslında adıdığını için Adıdığını şu tavsiyeyi Mayli koşup koyuyorumuzda. Hozir Xudoy berdi, ayağınız bir yerda ekan. Bitta oshnalariga guldiroz qasd echar qo'yinglar. Osnalar uchun. Ayağınız sho'da ekan. Dadangiz mamlakatda ekan. Dadangizdan telegramma kelibdi hozir. Bu telegramani menga yuboribdilar. O'g'lim yaxshi bo'lsa, to'ylaring muborak bo'lsin debdilar. Ilohim
Bir qo'sh qo'ydiringlar, bir qo'sh. Dadasi bor inson boshqacha bo'lar ekan. Mashina yurar ekan, chunki dadasi bor. Mashina yigitlar. Izlarimni izlab yurgan odam bor. Har doim sog'inganim, baxtim, omadim bor. Qo'ng'iroq qilib so'raydiganim bor. Men hammadan boyman, chunki dadam bor. Dadasi bor insonning o'rni to'rdadir. So'zi ishdadir, qalbi qo'rdadir. Har doim sog'ingani aziz insoni bor. Men hammadan boyman, chunki dadam bor. Dadalarga guldiroz qarshi kelamiz. Omadingiz bersin, to'ylar muborak bo'lsin, marhamat opa. Yigitlar sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Do'stligingiz abadiy bo'lsin. Bitta qo'shiq do'stim keyin to'rt kesamiz. Shavahram yigitlarimiz uchun bitta do'stim. Bir do'stim bor, eslamadi bolalikdan. Qani ketdi. Ushbu shaxslar uchun deyman. Bilamas, sizga ma'qul. taklif etamiz, keling. Oshxonalar tomonidan Serdor ukamiz Musulmonqulov. Umida. Serdor. Serdarchik, assalomu alaykum. Chaqirib, yigitlar chaqirib. Serdar Musulmonqulov, Turkmaniston, Tojikiston, O'zbekiston taniydigan xonanda. Avvalambor assalomu alaykum. Uzoqdan kelgan qarindoshlar, xush kelibsiz
bilasizlar, Jo'rayevlar oilasida katta to'y va katta tantanna. Bu to'yni sababchisi Xudoyberdi oshnamiz. Keyin bilan qo'shagaring. Inshaalloh kelasi yil besh to'yda o'tirish nasib etsin. Oshna do'stligimiz hech qachon ayrilmasin. Ko'taring do'stlarim ushbu qadamni. Dunyoda sevgini borligi uchun ko'taring do'stlarim ushbu qadamni. Nargin oshnamiz bilan kelimiz bor uchun. Oshna tarafdan kichkinagina dollar, yevrolar qadrlalarimiz bor. Shuni topshirishga ruxsat eding. Do'sting bo'lsa, teng bo'lsa, yurak bag'ri keng bo'lsa, mehnatda qadrlansa, doim hamrohing bo'lsa. Başka paspor mu var? Razı mayı. Söyle böyle olsun. Yapar. Baraka hayırlar, sağ olaylar, selamat olaylar. To'ylaringizdan qaytsin deb qolamiz. Seremoniya personel pastaya alalım abi, pastaya. Çok acım. Şöyle tamam tort kesiş marasimiga navbati beramizda yoshlarimiz uchun tort kesish marosimi. Darimizni ozgina kengroq ochib, ushbu oqshomimizda shirin taom tortlarni kesishga ijozat bergan holda bularning ajoyib baxtli onlaridan zavq olaylik. Ajoyib sozlar ostida marhamat tort kesish marosimi. Pastaya getirabilirsiniz. Lala opamizni ham mana shu yoshlarimizni yoniga taklif etamiz. Albatta oshnalardan esa shampanskalarni tayyorlab turishlarini iltimos qilamiz. Pasta kelin kuyovlar bugun sizning ismingiz. Yarashibdi bir-biringizga jismingiz. Baxtli bo'ling o'rgansin uyingiz. Chinorlik uzoq bo'lsin sizning umringiz. Pastaya alalım. Seremoniya, düğün salon, personel pastaya alalım. Zaman geçti demeyin ama. Pastaya getirelim. To'ylar bor bo'lsa, to'ylar to'ygullashdan yaxshi kunlarni ko'ringlar ilohim. Omadinglar, baxtinglar bersin. To'y tantanada aralashing. Inson qilib yaratgan Allohimga ming rahmat. Ummatim deb o'nrasa Yaxshilikka. ikki yoshga, ikki dilga, ikki gulga oltin baxt. Biz tilaymiz Allohdan mangu bitmas muhabbat. Asta, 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 asta. Sevdachi. Masa kelin-kuyovlarga beraylik shampanskalarni. Yigitlar, hamma kelin-kuyovlarimizga. Xudoyberdi Odina, bugun sizlar uchun aytilgan barcha orzular, niyatlar hosil bo'lsin deb kelin-kuyovlarimiz shaniga qadahlar ko'tarilsin. Qani qarsanglar bo'lsin. Qani, marhamat. Marhamat, davramizga kelin-kuyovlar uchun pasta keltirilmoqda. O'rtani ochinglar yigitlar. Xudoyberdi onalar bor ekan davramizda. Mana shu inajonlarni chaqiraylik keling. Lala Tez, keling. tez. Fleyta bilan dengajoy.
Yanga, assalomu alaykum. Hozir sizni ko'rib, onamizni ko'rgandek bo'ldik. Azizlar, Turkman onalari uchun, o'zimizning onalar uchun bitta g'o'diroz qarsak chalinglar. Mana shu yerda akajon so'machasiz. Mana shu yerda onalarni sog'ingan yigitlar bor. Gelmesin. 5 dakika beklesin abi. Shu yerda onasini sog'ingan yigitlarimiz, qizlarimiz bor. Yanga, farzandini sog'inganlar bor. Farzandini sog'ingan onalarimiz bor. Yangajon, farzandingiz yoningizda to'ydan muborak bo'lsin. Pastaya 1 dakika bekletin. Tamam. Kim istedi? Onajonlarini bitta duolarni eshitamiz, undan keyin pastdan olamiz. To'ydan muborak bo'lsin yanga. Farzand to'ydan muborak bo'lsin. Yaxshi kunlarni ko'rguringlar. O'g'il uylantirish ham, kelin olish ham har bir insonning orzu havasi. Bugun orzu havasingiz yerga yetdi, onajon. Xonadoningizga kelin tushdi. Erta saharlab allalar aytadilar azizlarim. Yoshlarimiz o'tib ketadi. Yoshligimizda pulimiz ham bor, do'stimiz ham bor, yorimiz ham bor. Lekin qarigandan keyin pul ham, do'st ham, yor ham imkoniyat bo'lmas ekan. Onaning duosidan boshqasi hech hisobda tutmas ekan. Onalarimizning duosidan arimasin. Biz 90 yosh yasak ham, onalarimiz 130 yoshab bizlarga duolar qilib yursinlar. Onajon, omonlik bersin, yaxshi kunlarni so'rang. Juda ham xursand bo'ltiribmiz, chunki sizni xonadoningizdagi to'y bugun bizning ham xonadonda to'y. Omad baxt hech qachon sizni tark etmasin. Xudo berdi. Mening uchun eng buyuk zot onamga teng bo'la olmas. Jonli jonsiz hech mangu zot onamga teng bo'la olmas. Do'sti yoru qarindoshim, hatto 2 qora ko'zim, boshimda tojim, farzandim ham onamga teng bo'la olmas. Ranapacha qo'raka bilan qo'shiq qarab, mana shu yoshlarning baxtiga, taxtiga quvonib, nevara chevara suyib yurak nasib bo'lsa. Albatta pastdan qo'yaman. Shirin to'g'on 4 kesish marosimi. To'ydan muborak bo'lsin. Birgalikda sizlarga mana shu shirinlik to'g'rini kesishga ruxsat etamiz. Kelinlarimiz. Yoshlar baxtli bo'lishni ilohim, yaxshi kunlarni ko'rsinlar. To'ylab to'y bo'lishni. Yigitlar shoshmaydilar, yigitlar. Baxtli bo'ling, to'ylar muborak bo'lsin. Xudo bersin. Endi bir vaqt shoshmaydilar. Yuzukni taqib keyin shampans ichsak. Yuzukni taqaylik xabar. Kelinlarimiz, baxtingiz, sevgingiz simvoli bo'lgan nikoh uzuklaringiz qutlu muborak bo'lsin. Sizlarni bir umrga abadiy bog'lab tursin. Opalaringiz tomonidan sovg'alar muborak, to'ylar muborak. Opalariga, jizzalariga sog'lik, omonlik tilaymiz. Sog' bo'ling.
Растерзала стаи волчья и жестоких слов. Около сирена скорой, разрывая город сонный. Так хотела нас спасти, нас Джана, мы с тобой два океана, Джана. Между нами континенты, а любовь парит в тумане, Джана. Джана, мы с тобой два океана, Джана. Даже если мы в разлуке, мы счастливы, это странно, Джана. Растерзала стаи волчья и жестоких слов. Около сирена скорой, разрывая город сонный. Так хотела нас спасти, нас Джана, мы с тобой два океана, Джана. Между нами континенты, а любовь парит в тумане, Джана. Джана, мы с тобой два океана. Растерзала стаи волчья и жестоких слов. Около сирена скорой, разрывая город сонный. Так хотела нас спасти, нас Джана. Джана, мы с тобой два океана, Джана. Между нами континенты, а любовь парит в тумане, Джана. Мы с тобой два океана, Джана. Даже если мы в разлуке, мы счастливы, это странно, Джана.
Thank you.
mehmonlar sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar deb qolamiz. Aziz do'stlar, albatta vaqtimiz chegaralangan, mana to'yimizni yakunlash vaqti kelib ketdi. Demak, davramizda to'y egalaridan yoshlarimiz bor bo'lsa, kelib yoshlarimizga bir duo berib ketishlarini iltimos qilamiz. Aziz do'stlar, hurmatli mehmonlar, bugun mana Chariflar oilasida, ya'ni Jabbor akamiz bilan Lala opamiz xonadonida juda ham bir ajoyib to'y bo'lib o'tdi. Xudoyberdijon bilan Adinaxon kelinimiz baxti taxti bo'lsin. Kelajagi parlaq bo'lsin. Nasib bo'lsa, ota-onasi ham shularning baxtiga, taxtiga quvonib, nevara-chevara suyib yursinlar deymiz. Bugun to'yda qatnashgan barcha mehmonlarga, mezbonlarga, xizmatkorlarga, san'atkorlarga, mana shu yerda barcha xizmatda turgan operator ukalarimizga, seremoniya düğün saloni xodimlariga, hammalaringizga kattadan katta rahmatlar aytamiz. Iloyo sizlarning ham to'ylaringizda yaxshi kunlaringizda qaytsin deb qolamiz. Keling aziz mehmonlar, qo'l ochaylik duoga. Iltijomiz shu onlar yetib borsin Xudoga. Hayotdan huzur topib baxtli bo'lsin ikki yosh, sevgisiga bir umr ahdi bo'lsin ikki yosh. Murod maqsadga yetib qalbi mehrga to'lsin. Har yil allalar aytib bolalari ko'p bo'lsin. Rohatin nasib etsin barcha ota-onaga, har xonadon aylansin shundayin to'yxonaga deb siz aziz mehmon mezbonlar bilan yana ham to'ylarda diydorlashguncha xayrlashib qolamiz. Shabahromjon Umbarov boshchiligidagi mana shu ansamblga ham kelajakda omad tilab sizlar bilan xayrlashib qolamiz. Aziz do'stlar, kelin-kuyovlarimizni esa yor-yor bilan o'z xonadonlariga kuzatib qo'yamiz. Kuyovto'daning tog'asining qizlari O'g'ilay davramizda sovg'alar bilan tashrif buyurgan ekanlar. Agar bor bo'lsangiz, kelib marhamat sovg'a salomlarni topshirib ketsangiz. Kelin-kuyovlar, sovg'alaringiz qutlug' muborak bo'lsin. Yigitlarimiz talabiga binoan bitta lezginka, keyin yor-yor o'pkalamaylar yigitlar. Bo'ldi, endi 12 ga ishlab ketsa. Yigitlar, bir minut. Kimning mashinaning kulchini unutgan bo'lsalaring, mana men
Begenç, bitta xush. O'chirdiman. Karadık, bek karadık.
Yok biz. Marhamat, kerak yollarimizni kuzatib qo'yamiz. Kerak yollarimizni kuzatib qo'yamiz, marhamat. Qasolar bilan. Hay hay ulan, joni ulan, ulan chiqiz. Yar yara ulan chiqiz. Va'dasida turmagana yolg'on chiqiz. Kerak yollarimizni kuzatib qo'yamiz, qasolar bilan. Yar yara yolg'on chiqiz. Çıkarsana onları. Sal aldırakla süşek de. Kelek. Şunu da çık koyarak.
aldıra söyleyeceğim ya Huduşaka. Huduşaka. Sen aldıra söyleyeceğim. Tamam.